Bugungi kunga kelib, suv resurslarining kamayishi aynan butun dunyodagi global xavflar qatoriga kirib ulgurdi desak xato qilmagan bo'lamiz. Iqlim o'zgarishi natijasida so'nggi 50-60 yil davomida Markaziy Osiyodagi muzliklarning 30% ga qisqarishi kuzatildi. Bugun yurtimizning barcha hududlaridagi ekin maydonlariga suv tejovchi texnologiyalar joriy etilmoqda. Biz suv tejovchi texnologiyalar bilan nimaga erishamiz? Birinchi navbatda biz suvni tejab qolamiz. Ikkinchidan, eksportbop sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishni qo'lga kiritamiz. Bundan tashqari, oziq-ovqat xavfsizligi ham ta'minlanadi. Yana aytadigan bo'lsak, tomchilatib sug'orish texnologiyasining afzalliklaridan biri u masofadan boshqariladi va ortiqcha ishchi kuchi kerak bo'lmaydi. Mana hozir biz Surxondaryo viloyati Angor tumanidagi Zamin Angor klasterning paxta dalasida turibmiz. Bu dalada ham tasvirlarda ko'rayotganingiz kabi tomchilatib sug'orish texnologiyasi joriy etilgan. Bugun bu yerda katta miqdordagi suv iqtisod qilinyapti desak xatoga yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Anvar aka, bitta gap borda, biz tomchilatib sug'organda dalani emas, balki ekinning o'zini sug'oramiz. Hozirgi kunda mana shu tomchilatib sug'orishni o'zi umuman oladigan bo'lsak, suv tejovchi texnologiyalarni hamma maqtayapti. Buni o'sha birinchi maqtalayotganining sababi katta miqdordagi suvni tejab berayotgani. Siz mutaxassis sifatida ancha yillardan beri mana shu qishloq xo'jaligi sohasida ishlayotgan odam sifatida aytingchi, ko'rayotganimiz suv tejovchi texnologiyalarni qanday yaxshi natijalari bilan biz maqtana olamiz? Suv tejovchi texnologiyaning maqtalayotgan jihati buni joriy qilib o'rnatganimizdan beri mana bu kontorimiz 24 gektar, mana bu tomoni 16 gektar, jami 40 gektarli dalamizni ilgari sug'orish tizimimizda ariqdan suvni haydab kelib, bunga jalb qilingan suvchilar qancha kun bu dala uchun sarson bo'lib, avora bo'lib, katman ko'tarib, suv kelib, kelmay, ba'zi joylar ko'llab, behudaga suvlar isrof bo'lib yotardi. Mana bugun yangi innovatsion texnologiya bu joriy etildi, bu tomchilatish texnologiyasi. Buning samaradorligi bu juda yaxshi ekan. Mana buni o'zlaringiz ham g'o'zaning parvarishida, g'o'zaning mana bu unib o'sishida ko'rib tursizlar. Buni afzalligi, asosiy birinchi afzalligi bu ishchi kuchining tejalishi. Seksiyalar joriy qilingan, buni gektar-gektar qismga bo'lib, seksiya orqali kontorning qaysi hududida, qaysi burchagi bo'ladimi, g'o'za chanqadimi, o'sha yerga kelib mana tarmoqda suv bor, o'sha blokni ochib seksiyadan suv ketaveradi. Bu texnologiya endi o'z samarasini beryapti. Mana xudoga shukur, hosildan niyatimiz baland. Nasib mana shu elimiz, yurtimiz oldida mana shu ko'zlagan rejalarimizni ortiq bilan bajarib, kelgusi yilga bundan ham yana gektarlarni oshirmoqchimiz. Tomchilash sug'orish bo'yicha marrani baland olganmiz. Mana shu tomchilash sug'orish texnologiyasidan hozircha hech qanaqa kamchiligini topganimiz yo'q. Davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmlari joriy etilishi natijasida Surxondaryo viloyatida so'nggi 5 yilda 73 ming gektar maydonda yoki sug'oriladigan qishloq xo'jaligi maydonlarining 27%ida aynan zamonaviy suv tejovchi texnologiyalar joriy etildi. Xususan, vohada jami 21 ming gektar maydonda tomchilatib sug'orish va 716 gektar maydonda esa yomg'irlatib sug'orish texnologiyalari joriy etildi. Surxondaryo viloyatida tabiiy o'zanlardan olinadigan suvning 95-96% qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orishga yo'naltiriladi. Olinadigan suvni iqtisod qilish, yanada samarali foydalanishni tashkil qilish maqsadida joriy yilda, ya'ni 2023 yilda 22.1 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalarni, jumladan 19.4 ming gektar maydonda tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish rejalashtirilgan. Shundan 11.971 gektar paxta maydonida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha ishlar izchillik bilan olib borilmoqda. Bugungi kunda 4.5 ming gektar maydonda talabgorlarning o'z mablag'lari hamda tijorat banklari kredit liniyalari hisobidan 98.7 milliard so'm mablag' moliyalashtirilgan bo'lib, moliyalashtirilgan mablag'lar hisobidan hozirda 4.800 gektar maydonga qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Shundan 2.468 gektar maydonda texnologiya to'liq ishga tushirilib, foydalanishga topshirilgan. Qolgan maydonlarda ham qurilish montaj ishlari
jadallik bilan amalga oshirilmoqda. Dorilarni ham mana shu ammoni sulfatlarini ham shlanglar orqali, bu turbonlar orqali eritma holatda magistral quvurga yonidan qo'shiladi. G'o'zaning ildiziga shlanglar orqali tomchi bo'lib boradi. Bu orqali bu texnologiyaning afzalligi yana bitta eng qulay tomoni bu oziqani tejash. Misol egatlab sug'orishda 400 kilodan oziqa beradigan bo'lsa, bu shlanglar orqali gektariga 100 kilodan oziqa va tomchilash orqali g'o'zaning ildiziga borib tushadi. Aytish kerakki, tomchilatib sug'orish usuli qo'llanganda dalada begona o't kamayadi va unga qarshi ishlatiladigan xarajatlar ham qisqaradi. Ko'p yillik ilmiy tadqiqot ishlarini tahlil qilish orqali tomchilatib sug'orish texnologiyasi joriy qilinganda paxtadan gektariga 50-55 sentner hosil olishga erishiladi. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida suv tejovchi texnologiyalarning joriy qilinishi natijasida 126.4 million metr kub suv resurslari iqtisod qilinib tejalgan suv bilan 23 ming gektar maydonlarda qo'shimcha suv ta'minoti amalga oshirilishiga erishildi. Jumladan Angor tumani misolida aytadigan bo'lsak, bugungi kunda 800 gektar paxta maydonida ushbu texnologiyani joriy qilish uchun mahsulot zaxirasi yaratilgan. Shu kungacha 371 gektar maydonda texnologiya to'liq ishga tushirildi, olingan ma'lumotlarga asosan. 800 gektar paxta maydonida o'rtacha hisobda an'anaviy usulda sug'organda 5 milyon kub metrgacha suv sarf etilgan bo'lsa, texnologiya joriy qilinishi natijasida 2 milyon 100 minggacha suv iqtisod qilishga erishiladi. Iqtisod qilingan suv resurslari bilan yagona ijtimoiy himoya reyestriga kiritilgan oilalar uchun ajratilgan yer maydonlariga, ya'ni qizil daftar, temir daftar, ayollar daftariga kiritilgan aholi uchun ajratilgan yer maydonlariga ekilayotgan ekinlarni hamda g'alladan bo'shagan maydonlarda ekilayotgan takroriy ekin maydonlarini sug'orish yo'naltirilib qo'shimcha hosil olinishiga erishiladi. Tomchilatib sug'orishda avvalo tuproqda o'simlik uchun zarur bo'lgan maqbul namlikni ushlab turishga erishiladi. Suvning quyosh yoki shamol ta'sirida bug'lanishining oldi olinadi. Tomchilatib sug'orish usuli qo'llanilishi natijasida o'simlikning o'sishi, rivojlanishi va hosil berishi uchun optimal sharoitlar yaratiladi. Ekin turiga qarab 80%gacha suv tejaladi. Bu usulni dala sharoitida ishlatish orqali tuproqda qatqaloq paydo bo'lmaydi va o'simlikning havo almashinuvi yaxshilanadi. Kultivatsiya qilishga ehtiyoj bo'lmaydi. Mineral o'g'itni suyuq holatda berish orqali 50%gacha iqtisod qilinadi. Tomchilatib sug'orish usulini qo'llashning asosiy tamoyili suv o'simlikning faqat ildiziga boradi va o'simlikning o'sishini boshqarish imkoniyati yaratiladi. Bunda ekinlar hosildorligini oshirish ko'rsatkichi 30%gacha yetishi mumkin. Xulosa qilib aytganda, suv resurslariga bo'lgan talabning oshib borishi, kutiladigan suv tanqisligining salbiy oqibatlarini yumshatish, ekin turlari yuqori hosil olish va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida hozirgi kunga kelib suv resurslaridan samarali, oqilona foydalanishni davrning o'zi taqozo qilmoqda.